Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, hurmatli yo'lovchilar. Mana bugun darvozalarimizni установка qilib bo'ldik. Bu darvozamiz Farg'ona viloyati Rishton tumaniga установка qildik. Mana kattalari, bu kichkinalari. Darvozamiz 4 million so'mga tushdi. Dastlabki установка lari hamma yo'q ichida bo'lgan. Bunimizni kraskalab berdik, 1 million so'mga tushdi. Jami 5 million установка dastlabkilari hamma yo'q ichida bo'ldi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, telefon raqamlarimiz 90lik 566 86 06 raqamlar. Aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, hurmatli yo'lovchilar. Mana bugun darvozalarimizni установка qilib bo'ldik. Bu darvozamiz Farg'ona viloyati Rishton tumaniga установка qildik. Mana kattalari, bu kichkinalari. Darvozamiz 4 million so'mga tushdi. Dastlabki установка lari hamma yo'q ichida bo'lgan. Bunimizni kraskalab berdik, 1 million so'mga tushdi. Jami 5 million установка dastlabkilari hamma yo'q ichida bo'ldi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, telefon raqamlarimiz 90lik 566 86 06 raqamlar. Aloqaga chiqaverasizlar bemalol.